Salom, do'stlar. Mening ismim Sardor. Bilasizlar, men kanal ochganman. Kanalimga Minecraft haqida videolar qo'yib ketyapman. Xo'p, tomosha qilsalaring, men agar ko'k nimani ko'rib qolsam, ya'ni Minecraftda ko'kka ko'zim tushib qolsa, men yana yutqazaman. Shu joyda shu video tugab qoladi. Ko'k, ko'm ko'kka. O'sha joy o'sha ko'rsataman, bo'ldi. Yutqazdim-da. Osmon-ku. Mayli, do'stlar, yana video tugashi yerda. Mayli, osmon hisob emas. Osmon hisob emas. Osmon hisob emas. Mayli, yuzida bir to'pga chiqaylik. Bunaqa nimadir bor ekan, mana buni topib oldim men. Mana buni qayerdan topib oldim bu uyni? Hozir ko'ramiz, qancha nima bor ekan hozir. Farqi u suvmikan, u nimamikan, bari o'sha biz nimani ko'rsak ham biz ko'k osmon hisob emas endi. Voy billa. Suvku. Bir basoyasi chiqdi. Xo'p, do'stlar, videomiz shu joyda tugadi, chunki menga ko'k narsa ko'rinib qoldi. Agar bu videomiz esa yashil rangdagi bo'ladi. Yo'q, yo'q, yashil emas, yashil o'ttiku tushib qoladi. Mayli, yashil emas, qizil rangdan bo'lib qoladi. Qizilga ko'zim tushsa, tamom, men shu yerda hozir yutqazaman. Video chiqishi uchun 50 tadan like yig'ib bosinglar va 20 ta obunachi bo'lgandan keyin 20 ta obunachini nishonlaymanda va orqasidan shu o'yinni o'ynab ko'ramiz. Давайте bosamiz likelarni, obunalar komment portlatib ketsin. Kommentga kim kuchli yozsa, o'shani kanalini men topib, kanalini reklama qilib beraman.